Qo'ylar yetib keldi, xudo xolasa. 16 ta soni. Bitta qo'chqor, 15 ta sovliq. Mana. Nag'bug'oz joyida aka, qorin solib qo'ygan qo'ylar. O'ta yo'g'on. Zo'rlaridan keldi aka. Tozalaridan, yoshlaridan. Bik. Mana. 16 ta soni. Kelib ko'raman desangiz, ko'rib olaverasiz. Biklaridan, zo'rlaridan keldi aka. Qo'chqor, qo'chqorga o'xshab ketgan jonivor. Mana bu qo'ylarni qarang aka. Eniga ham zo'rda qo'ylar. Ekkitishda mana shular. Birinchi qoringa bo'g'oz qo'ylar. Üstüne chichib bitta oltini qo'yib sovliq, katta sovliq. Qo'ylarni qarang aka. Zo'rlaridan xudo xolasa. Ma'qul kelsa kelishamiz aka. Xudo xolasa endi bugunga chiqadi-da bular ham YouTube'ga. Agar videochi kelib qolsa chiqaramiz, bo'lmasa ertaga chiqaramiz aka. Hammasini olaman desangiz aka, lakasini tashlab beraman, tepasida ham gaplashaveramiz aka. Qo'ylar kimga bo'lsa yoqadigan qo'ylar. Bunaqa katta partiyanchadan biri kelgan ham yo'q, buni yig'ib olish ham aka oson emas.